Assalomu alaykum do'stlar. MMA'viy qahramonlar arenasi birinchi soni Thor Ikarisga qarshi. Marvel olamida kuchli qahramonlar ko'p, ammo bugun biz ma'bud bilan abadiy jangchini to'qnash keltiramiz. Asgard ma'budi Thor Celestiallar tomonidan yaratilgan Ikarisga qarshi. Bugun bitta savol bor: kim g'alaba qozonadi? Kelib chiqishi. Thor Asgard taxtining vorisi, Odinning o'g'li. U ma'bud bo'lib tug'ilgan, ming yillar davomida urushlar ichida yashagan. Ikaris Celestiallar tomonidan yaratilgan abadiy. U odam ham, ma'bud ham emas, lekin ularga yaqin kuchga ega. Kuch. Thor xalq bilan teng jang qilgan, gigantlarni yakson qilgan, Stormbreaker bilan hatto Thanosni ham yakson qilishiga oz qolgan. Ikaris juda kuchli, abadiylar orasida yetakchi, ammo uning kuchi Thor darajasiga yeta olmaydi. Ustunlik Thor tomonda. Tezlik. Thor tezkor, lekin u og'ir va kuchga tayanuvchi jangchi. Ikaris esa supersonik tezligida uchadi, havoda manevr qiladi. Bu yerda ustunlik Ikaris tomonida. Maxsus qobiliyatlar. Chaqmoq momaqaldiroq bo'ronlarni yaratib butun jang maydonini yo'q qila oladi. Ikaris ko'zdan lazer nurlari uzluksiz energiya hujumlarini yarata oladi. Ikaris aniq zarba beradi. Thor esa butun hududni vayron qila oladi. Thorning qobiliyatlari albatta ko'proq. Himoya va chidamlilik. Thor yulduzlar energiyasiga chidagan, oddiy qurollar unga deyarli ta'sir qilmaydi. Ikaris juda kuchli, lekin Celestial energiyasi uni yo'q qila oladi. Ustunlik Thor tomonda. Jang tajribasi. Thor ming yillik urushlar, ma'budlar, titanlar, yovuz kuchlar bilan jang qilgan. Ikaris asosan yashirin, kam sonli janglarda qatnashgan. Jang tajribasida ham Thor ustunlikka ega. Aql va taktika. Thor kuchli, lekin ba'zan hissiyotga beriladi. Ikaris esa sovuqqon, buyruqqa sodiq, hisob-kitob bilan harakat qiladi. Ustunlik Ikaris tomonda. Qurollar. Thorning Mjolnir va Stormbreaker qurollari kosmik darajadagi qurollar hisobiga kiradi. Ikaris asosan o'z tanasi va energiyasiga ega. Ustunlik Thor tomonda. Xulosa qilib shuni aytishim mumkinki, agar bu ikki qahramon to'qnashsa, Ikaris tezkor hujumlar bilan boshlaydi. Ammo Thor zarbani qabul qiladi va bitta chaqmoq bilan butun jangni o'zgartira oladi. Yakuniy hisob 6-2. Albatta Thorning g'alabasi hisobiga. MMA'viy Moviy kanaliga obuna bo'ling. Keyingi sonlarda qaysi qahramonlarni to'qnash keltiramiz? Izohlarda yozib qoldiring.